O'zbek kino san'ati boy tarixga ega bo'lib, avvallari filmlar ovozsiz tasvirga olingan. Mana shu ovozsiz filmlarni ham o'z muxlislari bo'lgan. 1937-yilda rejissyor Usoltsev Grad tomonidan ilk bor Qasam filmi ovozli tasvirga olingan bo'lib, bu o'zbek kino san'atidagi eng katta yangiliklardan biri sanalgan. Bugun yana kino sirlarida aktyorlarimiz hayoti va ijodi, kinofilmlardagi yangiliklar haqida bilib olasiz. Yoshlar telekanalida assalomu alaykum. Qadrli muxlis, bugungi suhbatdoshimiz taniqli kino aktyor va rejissyor Umid Iskandarov bo'ladilar. Umidjon, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Assalomu alaykum. Sizni ilk rolingiz O'yin ichida o'yin filmida, bu 2010-yil bo'lgan, to'g'rimi? Yo, ilk rolim mana 2008-yil. 8 manimcha. Bu tuzoq filmi. Kamil, qayerdasan? Men Oy, o'zim aylanib ketay sendan. Hayvonot bog'ida men qizim bilan. Yura qo. Hayvonot bog'ida? Hovlingni zaparga aylantirishga qachon ulgurding? Bu nima deganing? Gapni aylantirmay tashqariga chiq. Darvozaning oldida turibman. Parallel ravishda ikkita kartinaga tushganman. Ikkalasida ham bosh salbiy qahramonlar. Birinchi ijodim juda ham bir chiroyli ustalar bilan yaxshi kartinalarda boshlangan. Keyin shu sekin Samandar Hamroqulov filmi, Arzanda filmida o'tdi ham bir salbiy qahramonlardan birini ijro etganman. Undan keyin bir kartinada direktor bo'lib ishlaganman. O'zi diplom bo'yicha rejissyorman. San'at sohasida rejissyorlikni o'qiganman taqdir taqozosi bilan. Birinchi kursimda Ma'ruf aka Otajonov meni kinoga taklif qilganlar. Endi to'g'ri men o'tmaganman-ku, endi baribir ham har qalay taklif qilib motivatsiya berib yuborganlar. Aktyor sifatida ishlab ketib qolganman, kliplar, ko'rsatuvlarga o'tgan. Aktyorlik karyeram birinchiroq ketib qoldi rejissyorlikdan ko'ra. Mana ko'p yillar o'tib, o'tgan yili 21-yilda birinchi kartinamni oldim. Xolis rejissyor sifatida. Umuman o'zingizda mana shu aktyor bo'lish orzusi bo'lganmi yo'qmi? To'g'risi birinchi o'rinda aktyor bo'laman degan niyat bo'lardi. Keyin nima o'ylab qarasam aktyorligi 400 ta 500 ta bolalar topshirayotgan ekan institutga. Rejissyorligi kamroq topshirishayotgan ekan. Endi nima qilib bo'lsa ham institutga ilm olish, keyin yo'q. Mahkamaka Muhammedov ustozimiz birinchi konsultatsiyaga kirganimda maslahat: "He bolam, rejissyorlikni unaqa endi kamroq odam topshirayotgan ekan deb kirilmaydi. Rejissyor bu professional aktyor degani, rejissyor hamma narsa degani. Rejissyorskiyda o'qisang o'sha aktyorlar o'tadigan yo'nalishlarni o'tasan, lekin ancha kuchliroq yozuvda qalaming o'tkir bo'lish kerak. Ssenariy bo'yicha ekzamenlar topshirganmiz. Xullas, qiyinroq bo'lgani, o'shanchi qiyinligi uchun ham kamroq odam topshirayotgan ekan. Yo, shu taqdir taqozosi bilan rejissuraga muhabbat uyg'onib ketdi. Eduard Rubenovich Davidov qo'lida o'qiganman. Rejissurani asl mohiyatini tushuntirib berganlardan keyin o'zi muhabbat rejissuraga bo'lgan. To'g'risi endi aktyor sifatida ko'proq talab tushgani uchun chiqim yo'q. Aktyor o'sha biz nimani sotamiz? Aktyor nimani sotadi? Bilimini sotadi. O'sha mahoratini sotadi. Rejissyor sponsor bo'lsa, yaxshi ssenariy bo'lsa, voy bu g'alva, bosh og'riq, endi bir orada shunaqa bo'ladi. Bo'lgan paytlar ham bo'ldi. Hozir ham shunaqa, misol uchun bitta yaxshi kartinani boshlayman desangiz, o'ziga yarasha to'siqli anaqalari bor. Kelajakda o'ylayman, hammasi yaxshi bo'lib ketadi, mana xohlasa. Baxtiyor Fattohov degan bir ajoyib inson okam bor, shular bilan kompanyon sifatida bitta kartinani oldik. Xohlasa endi ko'ramiz. Yo'q, shu bahor may o'rtalariga, yo'q, kuzlarga chiqaramiz, xohlasa. Odamlar o'tganlar, barcha hayot o'tganlar uchun. Ko'pchilik prodyuserlarimiz, rejissyorlarimiz Umid Iskandarov juda ham tantiq, juda ham erkatoy aktyorlardan biri deyishadi.
Ofisi bordir. Erkanligingiz nima dedi bo'yimiz? Endichi biz ham chi men ota-onani farzandiga o'xshaymiz-da. Ko'p farzandli ota-onalar ham yaxshi biladi. Bitta-yu bitta farzandi borlar ham biladi. Erkanlik degani bu yomon bola degani emas. Bu şey sizga bo'lgan talab, sizga bo'lgan hurmat, izzat, erkalanib qoladi ozgina odam. Yoshlik qilib erkalik qilib yurganmiz. Erkanligimizdan birovga ziyon yetmagan deb o'ylayman. Yani odamga yarashsa erkalik qursa ham urat bo'layman. Lekin yana shunaqa xabarlar yuribdiki, hozir Umid Iskandarov juda ham jiddiy qat'iyat bilan, shiddat bilan ijodga qaytadan qaytdi, erkaliklarini tashlar degan. Erkalik misol uchun o'zini o'rnida u ham. Bayramona kayfiyat, nimadir ishtimay hech qachon erkalik qilmaganman. Jiddiy rejissyorlar biladi, misol uchun kot yaxshi rejissyorlar bilan ishlaganmiz. Hammas xabari bor. Endi yosh, bilimi kamroq rejissyor ukalarimiz bor. Yomon emas, hozirgi kunda o'zini topib, ancha yaxshi filmlar qilib, mana qilib ketib qolishdi. Shu paytda yoshlik qilishgan, biz ham erkalik qilganmiz ularga. Misol uchun soat 11 ga yetib, syomka 11 ga deb turib, soat kechqurun 4 da boshlaganlari ham bo'lgan. Misol kuningizni boshqa ishlaringizni yig'ishtirib, kuningizni bag'ishlaganingizni butun kunlik syomka ham atmen bo'lib ketib qolgan. Uzoq-uzoqlarga olib borib olib, misol uchun Shaqildoqni shaqillatdi. Qo'shib ayt. Sherdor shaqildoqni shildiratib shaqillatdi de. Ayt. Sherdor shaqildoqni shildiratib shaqillatdi. Sherdor shaqildoqni shildiratib shaqillatdi. Sherdor shaqildoqni shildiratib shaqillatdi. Tushunamiz, bu texnik nosozlik yoki yana nimadir bizda ham pretenziya bo'lmaydi. Aktyor sifatida. O'shaning uchun men o'ylaymanki, qanaqadir momentlarda biz ham qaytimiga erkalik qilib beramiz de, uniga dilini ortibmas. Ortibmas, qo'yib yuboring aka. Qo'yib yuboring meni. Qo'yib yubor. Ozgina uxlab qolishlar bo'ladi, misol uchun, yoki o'sha abet masalalarida, misol qanaqadir o'zimizni kam, mana bunaqa narsa emas, mana bunaqa narsa qilib ber deyishimiz mumkin bo'ladi, misol. Endi har xil bo'ladi-ku. Так, что мы кушаем? Хотите? Гум. Хотите? Руки чистые? Да, это Точно. Еда актера. Нет, вот это тоже можно. Кызыл его мы? А? Бар. Тасыр Гавалиш Майданчаларда. Ой, изучен, как он это мас. Холетлер, вокхелер, бурген. Эстешили? Мам учунчи, хар бір куным кадрли. Сиумка джарайоны деги, хар бір танышкан инсонларам кадрли. Eng o'zimga qiziqarli bo'lib o'tadigan narsa shundan iboratki, mana shu kelajagi bor yoki yo'qligiga bir o'zingizdan bir anaqa tikasiz-ku, mana shu tortib ketadi shu kasbni, shu inson. Ikki torta olmaydi degan bir qanaqadir ichimda nima bo'ladi o'zimda. Shu narsalar esimda qoladi. Mana bugungi kunda qachondir birinchi marta men ham ishlaganman ustalar bilan, misol. Ular menga qanaqadir maslahatlar bergan. Men ham ish jarayonida Ben bilan birinchi marta ishlayotgan aktyorlar ko'p bo'lgan. Hozirgi kunda xalqimiz suygan aktyorlar, shular ellar taniydigan aktyorlar. O'zim ichimdan o'tkazganman-da, ish tortib ketarmikan, yo bu ham bir kelib yo'q bo'lib ketarmikan degan narsalar o'tadi-ku. Bu voqealar, конечно, voqealar juda ham ko'p. Ular aytaman desa, uni Xudo xolisa agar Alloh qodir qilsa, o'sha yoshlikka kirsam bir memoar qilib kitob yozaman. Juda ham ko'p qiziqarli voqealar bor. Qanaq qilib bu o'zi bu kasbga kirishib kelishimizni o'zi qiziqarli. Juda azob bilan bo'lgan narsa. Osongina, tayyorgina berilmagan. Boshimizdan ko'p qiyin kunlar o'tkazganmiz. Bu ham kerak ekan. Misol odam bir-bir bo'ladi, bir osmonga qarab, Xudoim, shunchalik ham qiynaysanmi, shunchalik ham sinaysanmi? Yoshlik qilib qo'yamiz-da, mana hozir bexisob shukur deyman, bu kunlar kerak ekan odamni o'sha
hayotni his qilish, o'sha yo'qchilik, borchilik, achchiq kuningiz, chuchuk kuningiz, misol uchun shirin kunlaringiz hammasi bizani kasbda juda ham kerak bo'lgan narsa lekin. Hozir hamma o'tkazgan narsalarim menga asqotadi hayotni. Obrazga kirishga ham kasbimda yoki qanaqadir ssenariy yozish masalalarida umumiy hayotingiz qanchalik tajribali, boy, voqealarga boy bo'lsa, shunchalik yaxshi deb o'ylayman. Qaysi rejissyorlarni ijodlarini hurmat qilasiz, ko'proq e'tibor berasiz? Bilasizmi, har bir rejissyor, mana bugun vatanimizda ishlayotgan har bir rejissyorni o'zini izyuminkasi bor. Rus tilida aytganda izyuminka bu o'zini mahorat bilan ola oladigan darajasi. Kimdir romantikani zo'r oladi, kimdir action o'sha bir erkaklar uchun kinoni mana shu urush janjallari bilan, misol uchun poygalari bilan, quvlashlari bilan oladigan rejissyorlar. Dunyo qarashiga bog'liq de rejissyor. Rejissyor qanchalik fantaziyasi boy bo'lsa, shunchalik o'zi hayotda tuzilishi odamni tuzilishi bor-ku, o'sha kinoga ta'sir qiladi-da. O'shaning uchun har bir rejissyorimiz kerak o'ziga yarasha, misol men qachondir pulim ko'payib bir boy prodyuserlardan bittasiga aylanib qolsam, bitta filmda hattoki 4-5 ta rejissyor ishlatish niyatim ham bor. Sevgi sahnalari uchun, melodrama, o'sha dramatik momentlari uchun bitta rejissyorni misol uchun qo'llasangiz, jangari sahnalarni o'zining rejissyorlari bor misolda. Endi agarda bitta kartinada shunaqa talant odamlarni qo'llab-qo'llab chiroyli montaj qilinsa, o'ylayman zo'r kartina chiqadi. Pulni ayamay ishlatsak, yaxshi kadrlardan foydalansa bo'ladi demoqchiman. Hattoki mana bitta ssenariyni 10-15 ta ssenarist yozgan momentlar ham bo'lganda, tarixda bor. Kimdir qaysidir joyini to'g'rilab keta oladi, zo'r redaktor misol uchun, kimdir bitta g'oyani bergan, uni keyin boyitgan kimdir. Qo'lma qo'l o'tib, o'tib pishib, pishib, pishib bitta ajoyib proyektga aylangan ssenariylar ham bor. Mana Ayub akam sevgi haqida kinoni zo'r oladi. Dramaturg sifatida ham, rejissyor sifatida ham ani topa olinglar. Oddiy jaydari so'zlar bilan har kuni eshitadigan so'zlarimizni qo'llab turib, misol qanaqadir bir genialni sahna tuz berishlari mumkin-da. Men Ayub akani shu tomonlarini yaxshi ko'raman. Yolqin akani men o'zlari bilan shaxsan zo'r munosabatda bo'lmasam ham salomalik, keyin ishlari orqali ichki dunyolari bilan tanishman deb o'ylayman. Shu qilgan ishlari orqali qanaqadir o'zlariga yarasha o'zlarining dunyolari bor. Hamma ham tushuna olmaydi u odamni. Yangi, yosh, ajoyib rejissyorlar ham o'zini qirralarini ko'rsatdi. Festivallarda o'zim uchun zametka qilib qo'ydim, boy aytgandek, yaxshi ko'raman ijodkor, yangi chiqayotgan ijodkor bo'lsa, qanaqadir ichimni stavkalar qilaman, shu bola tortib ketish kerak deb. Kakras kinoga mana mashin inson yetishmayapti deb o'zimcha o'ylab qo'yaman. Lekin uni o'ziga qo'yib berish kerak har doim. O'zini kuchi bilan qimillab chiqib kelishini chetdan qarab turish ham zo'r-da. Qaysidir momentda keyin mundoq bir qo'ldan-da tortib qo'ysangiz bo'ladi-da qaysidir paytlarda. U ham bir qiziqarli. Men o'ylaymanki, biz ham shunaqa ustozimda chetdan qarab turib, mana shu bola yaxshi chiqibdi. Qanchi ko'rsin, chi ko'ramiz deb qarab turishadi deb o'ylayman men ham. Qattadir o'sha qoqilayotgan paytimizda bunlar motor ish qilsin deb to'g'irlab qo'yishadi misol. Yo'q, yana shunga o'xshash voqealar. Festivallarga sizni aktyor sifatida fikringiz. Bu qanchalik aktyor va rejissyorlarimiz uchun bu festivallar muhim? Mehr talab xalqda san'at ahli. Chunki ularni o'zini boshqa dunyosi bor. Masalan, oddiy bitta boshqa kasb egalaridan ko'ra, misol san'atkor olqishga har doim zor, har to'ymaydi hech qachon qarsaga. Rag'batlantirish uni ilhomlantiradi. Yana ham yuksak ishlar qilgisi kelib ketib qoladi. Agarda uni butun xalq oldida san
Mana ssenaristlarni yoki rejissyorlarni ichida yoki aktyorlarni ichida eng zo'ri san bu yil deb qo'liga bir narsa berib qo'ysa bor-ku, u odam keyingi yilga ham harakat qiladi. Chunki bu qanaqadir bu ham raqobatchilik. Hayotda aktyorlar bir-birini hurmat qilishi mumkin. Bitta kosadan ovqat yeyishi mumkin. Bir joyda o'kuvkadek do'st bo'lib yurishi mumkin. Lekin ishga kelganda, misol, ishda bu raqobatchilikda emas gap. Ham har bir aktyorning o'zini yo'nalish janri bor. Misol uchun Ulug'bek Qodirov o'ynagan rollarni men o'ynamagan bo'lardim. Nimaga? Chunki meni ko'rinish kompleksiyam to'g'ri kelmaydi. Qattidir o'ynagan o'zini. Keyin janrlarimiz har xil yo'nalishda ketgandi. Men o'ynagan rollar Ulug'bekga yarashmaydi, misol. Yarashmaydi o'ynasa. To'g'ri kelmay qoladi. Aktyorni nima ajratib turadi? Yaxshi aktyorlar qatoriga qo'shadi. Tanlov olish, o'sha loyihada o'zini ko'ra olish, o'shani ifodalab bera olish, umumiy material ssenariyni tanlab olishda katta gap. 4 yil 5 yil oldin kino o'ldi, bo'ldi, kino tamam, 3 yil oldin kino uxladi, kino bunaqa bo'ldi degan ancha-muncha gaplar. Mana 2 yilda hammamiz ko'rib turibmiz. Yaxshi-yaxshi kinolar chiqyapti. Boshqa davlatlarga borib, bayroqlarimizni balandlik ko'tarib kelyapti. Mana bizni taklif qilishyapti. O'zbekistonda yaxshi kinolar olinyapti degan narsa yana boshqatdan boshlandi. Yana bundan nazar tashab, professionallar ko'pdi O'zbekistonda degandi, ichingizdan g'urur uyg'onib ketadi. Mana misol bizni specialniy gost deydi ruslarda yoki chet elda special gost deb yozadi misol. Ataylabdan tayinlab chaqirilgan mehmonlar. Bo'lib bordik biz ham Tojikistonga misol uchun mana chaqirildik. Tarixida mana Tojikiston mustaqil bo'lgandan beri endi birinchi marta kinochilarni taqdirlash, umuman qanaqadir rag'batlantirish birinchi marta festival bo'layotgan ekan. Men uni eshitdimki, Oltin Humo bizdagi anaqaga kelib, festivalga kelib ko'rib, biz ham shunaqa qilib kinochilarimizni rag'batlantirsa bo'lar ekan-ku deb shu narsani boshlashibdi. Men xursand bo'ldim, bizni mehmonga chaqirishdi. O'zbek kino kunlari deb 3 kun anaqa qilishdi. Biz tojik xalqi bilan tanishdik. Bizani kinolarni ko'rishdi-da, hamkorlikda kinolar qilaylik. Chiroyli-chiroyli loyihalar misol uchun harakat edi. Hozir Jomiy bilan Alisher Navoiyni ustoz-shogird do'stligi haqida loyiha qilishyapti. Belarusiya bilan birga hamkorlik ishlayapti. Hozir mana ko'p festivallarga bizani ham taklif qilishgan. Bizda o'tgandan keyin festival mana hozir Bakuga taklif qilishgan. Bizani ham har xil davlatlarga taklif qilgan. Bizani aktyorlar ham borib, o'zini filmlarini namoyon qilib ko'rsatib, qanaqadir o'rinlar egallab kelishadi, xudo xolisa. Umid Iskandarovga raqobatchi aktyor kim bo'lishi mumkin? To'g'risi men bilmadim. Men o'zimga hech bir raqobat sastavlat qiladigan odam bor deb o'ylamayman, chunki men hech kimga raqib emasman, menga hech kim raqib emas. Nasiba degan narsa bor. Xudoga ishongan odam hech kimni raqib ko'rmaydi. Nasiba peshanaga yozilganda, agar u devorga borib qattiq peshana bilan urilsa ham sizniki emas bo'lsa, u narsa sizga ta'sir qilmaydi-da. O'shaning uchun men raqobatchilikda ham xuddi shunaqa tabassum bilan qarayman. Hech qachon misol qaysidir kartinaga meni chaqirishmasa xafa bo'lib qolgan joyim bo'lgan emas. To'g'ri. Aktyorlar ochlik bilan kutayotgan narsalar bor. Loyihalar bor. Tarixiy filmlarda misol har birimiz orzu havas bilan bir qaysidir tarixiy shaxsni rolni o'ynaymiz degan joylarimiz bor. Hali u kunlarga yetib kelmadik. U paytda menimcha ichimizdan o'tsa kerak har birimizni ko'rib turgan hamkasblarim meni tushunadi nima deyotganim hozir. Har birimiz chunki qayta-qayta bunaqa sharoit bo'lmaydi. Misol uchun de qaysidir mana Alisher Navoiyni deylik yo Amur Temur deylik tarixiy shaxslarni qaytadan unaqa shans keyingi bir ikki avlod keyin kelishi mumkin remake sifatida misol o'sha 80-yillar 70-yillar 60-yillar olingan filmlar mana endi hozir bizani o'sha pokoleniyaga nasib qilib kelishi mumkin o'shaning uchun bo'lishi mumkin o'sha paytda
نه یه من شو تاریخی شخصی که خشم می‌مانده، آنکه وقتشمون که این چیز دان یکی، این دخمه از اوزم از دان، مخاورت، بز همیشه اوزم از دوستم از اشلب بروشیم اسکری، هر دواین فرم ده بولیم اسکری، پروبه گه چاقرال گنده، روحان تیار بولیم اسکری، پسیکولوژیک تیار بولیم اسکری. امیدجان و آن آخریه. جدا شو شلار بلند بگم پریمیر یعنی بریز برنچ رئیس فیلم حق دیگه پلیش دیگه بولسه یک بند پرودوسر فرداس عبدالخالق باشی دیگه دیگه اوش ازبک قهرمان لاره حق دامو من با فیلم یاره تلده البته سیز اوش استاد سنتکار مز خوش میگم ارسلان بلند برگلی کده من شو فیلم ده باش رول لرن اجرای تینگیز شو فیلم حق ده تختله دیگه بولسه Bu film bilemiz ki, cüde kop yıllar devamı da aldı. 3-4 yıl... 5 yıl. 5 yıl devamı da tasvirga alınış işleri buldu. Koplab lokasiyalar özgerdi. Orada prodüserler özgerdi. Rejissörler özgerdi. Umman cüdeyem bir kıyınçilik bilen premiere konu geçip geldi. Hakikat bilem gapiradigan bo'lsak, kinoni ko'rgan odam tushunadi. Nimaga buncha vaqt ketdi ekan. Haqiqatan ham qisqa qilib hozir men tushunarli bo'lishi uchun o'zim aytaman, mana shu paytgacha ishlagan barcha filmlarim ichida ana ijodiy namunam haqiqatan mana nima ish qilgan bu bola deganda ana mana ishi bor uyalmay ko'rsatadigan filmlarimdan biri bo'ldi. Haqiqiy kino bo'ldi. Mana Tojikistondagi bo'lgan festivalda ham bu film juda o'sha kino kritiklar, dramaturglar, dramaturglardan juda ham ajoyib komplimentlarni oldik biz. Lol qolishdi. O'zimizda ham kichkina yopiq premyera bo'ldi. Xalqimiz birga 3ta shu samolyotda ichiga o'tirib. Men o'zim tomoshabin sifatida mazza qildim birinchidan. Zarifjon, biz sizni shuncha yillik mehnatingizni albatta qadrlaymiz. Keling endi joyimizni yoshlarga beraylik. Furqat Omonovich, ruxsat bersangiz, shu reis bilan uchsam. Oxirgi marta. Toshkent ruliniya, dobroye utro. O'zbek 101, proverka svyazi. 101-chi reys ekipaji Amerikaning birorta aeroportiga qo'nmagan. Agar ular topilmasa nima bo'lishini tasavvur qilyapsizmi? Rustam Fasliddinov kichik telefonga. Zudlik bilan 101-chi reys ekipaji qayerdaligini aniq. Saidumarovni anchadan beri bilasizmi? U kishi bizni tajribali uchuvchilarimizdan. Ishonasizmi unga? Mr. Ambassador, I understand. Tell you honestly, code is center 500. Вы совершаете роковую ошибку. Командир, продолжаем заход. Командир, это очень опасно! Bugun so'nggi reysim. Keyin hammamiz doim birga bo'lamiz. Endi buni syomka jarayonlariga o'tadigan bo'lsak, juda ham katta qiyinchiliklardan o'tdi bolalar. Mana shu 5 yil deganim, 5 yil jarayonida syomka bo'lgani yo'q, 5 yil shu proyektni ko'tarishdi, topishdi. Bu bo'lib o'tgan voqea. Mana shu rejissyorimiz, ya'ni prodyuserimiz bor edi. Endi ko'pchilik almashdi deb bu filmda ko'pchilik tortolmay qoldi. Ko'p yillar davomida psixologik tortolmay qoldi. Finans bo'yicha ham shu mablag' bo'yicha ham qaysidir paytlarda tortolmay qoldi, misol uchun. Og'ir kechdi bu. Butun jamoa uchun og'ir kechdi. Va oxiri shu yo'qotish bilan bo'ldi. Ya'ni Hoshim akam Arslonov mana shu 2020-yil olamdan o'tib qoldilar. Juda kutgan edilar shu premyerani. Hoshim akam bilan birgalikda ishlaganimdan juda bir katta mamnuniyatim bor. Ko'p narsa oldim men o'zim uchun. Bilasizmi, jamoa sifatida uzoq yil bir kartinani ustidan ishlash bu qiyin. Lekin ikkinchi tomondan, men xuddiki yana bitta institutda o'qigandek bo'ldim. Yana bitta bir
şu uçuculi kasbını bitirgen deyip oldum. Qanaqa bir hozir kunda ham o'tbotlikka uchadigan bo'lsam, samolyot xuddi o'zimga bir yaqin bir mana samolyotimdagi xuddiki bir ichimdan o'tadi. Bilaman bu O'zbekiston havo yo'llarini samolyoti bizning hech qanaqa aloqamiz yo'q, lekin qanaqadir ichimda shunaqa iliq narsalar qoldi-da. Beş yıl degende bu bolalar yazdı ssenariyni. Yıl davomida o'shani ustidan ishlashdi. Keyin aktyorlarni o'qitishdi. Hattoki o'sha styuardessalar, bortprovodniklar, biz uchuvchilar o'qitishdi. Nimaga buni qattiq tayyorgarlik ko'rdik desek, bizda shu uchala uchuvchimiz ham O'zbekiston qahramonlari, bular bor insonlar. 2001 yil 11 sentyabrda bo'lib o'tgan voqeadan kelib chiqqan holda qilingan. Butunlay real voqealar asosida olingan. To'g'ri, o'tbotlari endi badiylashtirilgan baribir qaysidir momentlar, lekin bu voqea xuddi shu tarzda bo'lgan voqea bu. O'sha kunni o'shunaqa o'tkazgan 101-reys, chunki odamlar bor bugungi kunda o'sha samolyotda uchganlar, misol uchun Dado guruhi uchgan. Anor guruhi, to'y shu payt Anor guruhi bo'lgan, Karin Gafurjanov bo'lgan shu samolyotda ichida. Boshidan kechirgan insonlar bilan suhbatda bo'lganmiz. Styuardessalar bilan gaplashganmiz, pilotlar bilan gaplashganmiz. Va birinchi meni katta rahmat etmoqchi bo'lgan insonim mana shu prodyuserlar bilan rejissyor shuni xalqqa ko'rsatib berish niyati uyg'ongani. Bu ancha yil yotgan, ko'rasiz, hech kim tegmagan bu proyekt, anaqa voqeani hech kim qiziqtirmagan, maromiga yetkizib ko'rsatganini o'ziga katta rahmat aytib qolmoqchiman. Qiynalgan momentlarimiz qish, yoz, bahor, kuz, samolyot temirdan iborat. Yozda isib ketadi, ichida hammomga aylanib qoladi ichi. Qishda muzlab qolamiz, endi hammamiz bitta ko'ynak, bitta kostyumda bunaqasiga ham bunaqasiga ham qiynaldik. Grim qilsa oqib ketadi yozda. Qishda suvuyib qotib qolamiz muzlab. Bilishimizcha bu samolyot yasalgan, ya'ni Yo'q, haqiqiy o'sha kuni o'sha uchgan boshidan kechirgan samolyotni o'zida syomka qilganmiz. O'sha nomerli xuddi o'zida syomka qilganmiz. Shu samolyotni o'zida bo'lgan shu voqea. Yasatgan samolyot keyin ozgina syomka qilaman desa, baribir ham endi bo'yotgan voqeani olganimiz uchun nimadir baribir yetkazib berish olmadi yasaganda ham. Juda katta maket yasatilgan. Shunaqa yasatilgan, u maket qatlidadir yotibdi hozir syomka ko'p endi kliplar, nimadirlar olinadigan joylarda yarimchalab bo'lib o'tbotlarda yotibdi. Unga ham rasxod bo'ldi. Qangi bir omadli bo'ldiki, o'sha haqiqatdan ham shu kuni shu narsani boshidan o'tkazgan samolyotning ichida syomka qilib biz rol o'ynadik.
Syomka tugabdi shun bilan premyerada ko'risharkan sizlar bir-biringlar bilan. Chiqinglar, shundoq konkurs bitta e'lon bor o'zi. Tak. Endi va'dani ustida turish qani banner? Banner, banner. Mana banner tayyor banner. Hamma butun ijodiy guruh qo'yib bersin, qo'l qo'yib bersin, mashhidga chislo datalar bilan. Bo'lis, mana hozirda xususiy filmlar ham mana shu kinematografiyani rivojlantirish markaziga ko'produksiya asosida kirib keldi. Bu qanchalik kino san'ati va kino sanoati uchun muhim deb o'ylaysiz? Bilasizmi, yosh rejissyorlar uchun, keyin mana menga o'xshagan rejissyorlar uchun birinchi ishimni qo'yaman, mana misol uchun, qattadir rashyotimni ololmay qolishim mumkin, qattadir to'xtab qolishim mumkin. Ijodiy konservatsiyaga kirib qolishim mumkin. Shu paytda o'sha rivojlantirish, kinoni rivojlantirish anaqasi yo'nalishi yordamlashib yuboradi, ko'maklashib yuborishadi. Misol qanaqadir apredilon mablag'ga kino olaman degansiz-u, lekin undan chiqib ketib qolgandi syomkalaringiz. Shu tomonlama zo'r bo'yapti hozir. O'zbek kino shunga ko'mak beryapti. Yoshlar qotib qolmasin joyida. Madide endi ishini boshlagan odam so'nib qolib, hayotda umidsizlikka uchrab qolib, misol uchun ishi chala qolmasin, keyin o'zi ijodkor sifatida ham sinib qolmasin degan bir maqsadda. Yoshlarni rivojlantirish deydi u. Shunga ko-production asosida, misol uchun mana shuncha pul ishlatibsan mayli, yarimi shu proyektni yarimi o'zbek kinoga tegishli bo'ladi, yarimi o'zingizga tegishli degan, endi oddiy qilib tushuntirib beraman deyman. Bu degani o'zbek kinosi 100% rivojlanadi degani. 100% davlatimizning yordami orqasidan prezidentimizni oborayotgan siyosatlari bu. Mana o'tgan yili o'zbek kinoga keldilar. Yangi qonunlarga qo'l qo'yishdi, bizani oyligimizni ko'tarib berishdi, misol uchun aktyorlarni misolda, aktyorlar uchun katta-katta yengilliklar qilib berishdi. San'atkorlar umuman sal bo'lsa ham o'zini ko'kragiga shamol tegganini sezdi. Buni chetdan ko'rib turgan xalqimiz ham ko'rib turibdi. Chunki bunga rezultat ham bor. Televideniya orqali kinoteatrlar o'sha pandemiya davrida ishlamagan bo'lsa ham million, milliard pul ishlatilgan kinolarni televideniya orqali xalqimizga qo'yib berishdi ham. Umid Iskandarov o'zbek kino san'atini kelajagini qanday tasavvur etadi? Shu tempda ketadigan bo'lsak, kelajakdagi 5 yillikda katta rezultatlar ko'rsatib olamiz. Hozir mana jahon miqyosida Toshkent xalqaro kino festivali yo'lga qo'yildi. Bu bir. Bu juda katta yutug'imiz. Vakillari katta-katta masalan planetadagi butun 7 milliard aholi tanidigan rejissyorlar, prodyuserlar kelib O'zbekistonni ko'rib, o'zi uchun to'g'ri shu zahoti yo ishlashni boshlamasa ham qanaqadir o'zini proyektlariga mo'ljallab qo'yishyapti. Samarqand, Buxoro lokatsiyalarini qatta nimani olsa bo'ladi. Ertaga katta-katta proyekt boshlanganda kino turizmi rivojlanadi. Mana Misrda ko'p kinolar ko'rsang, Misrni ko'rsatishadi, misol uchun. Ko'p kino ko'rsangiz, Arabiston, Yevropalarni misol uchun ko'rsatadi. Mana biz ham o'sha kino sohasi bo'yicha dunyo arenasiga chiqdik. Avvaliman bu endi boshlanishi. Mayda-mayda qadamlar bilan bo'lsa ham, bu bir bizning katta yutug'imiz. Ikkinchidan, kino ijodkorlar hammasi hozir yonib, pishib startda turibdi. Yosh rejissyorlar bir-biriga hali isbotlayapti mana. Ular uchun ham festivallar bo'ldi, qanaqadir yutuqlar berishdi ularga ham. Pullar berishdi. Hozir o'ylaysizki, keyingi yilda shular yangi undan ham zo'r mahsulotlar ko'tarib kelmaydimi? Ko'tarib keladi albatta. Bu degani kadrlarga boy bo'ladi. O'zbek film yana eski o'zbek filmga aylanib, professional jamoadan iborat bo'ladi.
sizningcha qaysi obraz hali sizni o'sha orzularingizda kutib yashayapti? U xarakterimdan kelib chiqaman. Bugun bir narsani orzu qilsam, ertaga boshqa narsaga o'tib ketib qoladi fikrim. Shunaqa bir anu nima deydi? Burjim tarozidi. Taklif nomalarini hali tarqatmadingizmi? Voy, olmasan. Yes, yana. Kim atrof muhit, o'sha ketayotgan anaqaga qarab. Moda ham shunaqa. Bu yil jigarning moda bo'lsa, keyingi yil ko'k moda bo'ladi. Undan keyingi yil boshqa rang modaga keladi. Shunga bir paytlar men Jaloliddin Manguberdini o'ynayim kelardi. Hali gapirmay qo'ya qoling shu temani ham jo avjiga anaqa siqasini chiqarib tashlashdi. Mani hech kimga hech qanaqa pretenziyam yo'q. Endi qo'l bo'lishdi, men o'ynamadim. Ben hiç kimden kapı basmam. Ayıp uzundu. Payor bulmayayım ben derseki. Gapıra diyen gaptı hesaplamayayım ben bunu. Burası ben arzuyum dedi. Ben eski intervjularımı korusayız. Ben 10 yıllar devam edip şunu gapırıp geyim ben. Şu şahsı icra etiş ben arzuyum. De, nasibe mesin ben. Böyle etkenim de. Nasibe bu mesin. Kança arzu kalın, kança nime kalın. Yig'lab yolvoring, sizni kimas bo'lsa, sizga nasib qilmaydi. Xudo xolisi, endi men o'zimga ahd va'da berdim. Unaqa sevib qolib, qaysidir shaxsni obrazini o'ynayman deb niyat qilmayman deb o'zimga so'z berdim. Nima menga berilsa, ishonch bilan topshirilsa, qanaqadir rol o'shani maromiga yetkazib berishga so'z beraman. Umid tashrifingiz uchun rahmat. Juda ham sizlarimiz uchun qiziqarli suhbat bo'ldi deb o'ylayman. Qadrli muxlis, ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi suhbatdoshimiz taniqli kinoaktyor Umid Iskandarov bo'ldilar. Taklif va istaklaringizni Telegram raqamlarimizga yo'llashingiz mumkin. Yana Yoshlar telekanalida kinosirlarda ko'rishguncha omon bo'ling.